saylovdan qaysi bir ma'noda umidimiz juda ham katta. Bu bir o'zgacha bo'lyapti desam ham adashmasam kerak hozir. Sababi oldingi saylovlarda odamlarda baribir soddachilik bor edi-da. Ko'p ham bir e'tibor bermasdan ham saylashlar ham bo'lib kelgan. Lekin mana hali davlatimizda qandaydir siyosiy bir xalqda ongi rivojlanish bo'ldi deb o'ylayman. Qolaversa diniy rivojlanishlar bo'ldi. Hozir odamlar bir yolg'ondan bir ish qilgani yoki bir pulga bir narsani sotgani ham qo'rqib ham qoldi. Shundan prosta nima deyman, har kim kelganki odam bir narsa uchun emas, chin qalbdan shu bir davlatimga, bir vatanga bir foyda bo'larmikin degan umidda keladi deb o'ylayman. Qolaversa shu bo'lg'usi deputatlarimizdan iltimos, shu paytgacha ozgina umidsizlik bo'lib qoldi xalqda, kutilgan haligi natijalar bo'lmasdan endi o'ylaymizki xudo xohlasa buyog'i yaxshi bo'ladi. Boyaga aytganimdek, oddiy xalqda shunchalik ongida rivojlanish bo'lgandan keyin deputatlarimizda o'ylaymanki bundan ancha yuqori darajada bo'ladi deb o'ylayman. Bungacha bir oy davomida partiyalar siyosiy agitatsiyasini o'tkazdi, ya'ni o'zlarining programmalarini tanishtirib, siz qaysi programma, qaysi partiyaning programmasi bilan tanishdingiz va qaysiniz ko'proq sizga yoqdi? To'g'risini aytsam, bir jiddiy bir atasi bilan tanishganim yo'q. Sababi bungacha bo'lgan saylovlarda boshqacha kirishib nima qilardik, boyagi o'ylagandek kutilgan natijalar bo'lmagandan keyin o'zi qiziqish ham qolmay qoladi. Shunaqa bir, lekin qaysi bo'lib bo'lgan chog'ida ham shu o'ylaymizki, halol pok bir vijdonan ish qiladigan. Bahrom aka, biz o'zbek emas, har holda bungacha parlamentda ham o'zbek vakillarimiz o'tirgan, qaysi ikki tazmda bo'lsa har kamida uchtadan o'tirganda, hozir ham bir nechta o'zbeklar o'zini nomzod ham qo'yyapti deputatlikka, ulardan bir siz nimani bir talab qilardingiz oddiy qilib aytganda? Aynan o'zbeklardan emas, boyaga aytganim shu hamma deputatlardan xohishimiz halol pok ish qilishsa, xalqni o'ylab, xalqni foydasiga, o'zlarini foydasiga emas, aynan shu o'zbek deputatlardan demoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, agar namuna bo'lishini xohlardim boshqa deputatlarga, mayli ozchilik bo'lsin, qanaqa bo'lgan chog'ida ham haqiqiy bir islomiy yo'l bilan, vijdon bilan ish qiladigan bo'lsa, o'ylaymanki bunaqa ishni Alloh o'zi qo'llaydi, albatta xalq qo'llaydi, yaxshi bo'ladi. Bu ozligi bilinmaydi. Bungacha deputatlar shu 5 yil davomida ish olib borishdi, ularni ishidan siz qoniqdingizmi? Bitta uchrashuvda meni chaqirishuvdi, bordim, so'z berib qo'yuvdi, shu yerda aytdimda muammoyimiz ko'paysa ko'paydiki, ozaygani yo'q. To'g'risini aytyapman. Shuning uchun bu saylovga qaysidir ma'noda umuman umidsizlik ham bor, lekin yana qaysidir ma'noda o'sha boyaga katta umid bor. Shuning uchun aynan siz savolingizga javobim qoniqqanimiz yo'qda, kutgan natijalar bo'lmayaptida. Oxirgi savolim, umuman deputat deganda siz qanday odam tasavvur qilasiz? Hozir endi biznesmeni ham, kriminali ham, boshqasi ham boryapti, har holda xalq vakili qanday bo'lishi kerak? Deputatlar haqida o'yimiz уже ancha o'zgarib ketgan. Oldin balkim bir paytlar boshqacha bo'lardi, lekin hozir siz aytmoqchi, deputat ancha chiroyli kiyingan, chiroyli mashina mingan odam tasavvur qilmagan bo'lib qoldi. Yaxshi biznesmen deputat. Xalq, hattoki odamlar ancha yaxshi bir savdogar bo'lsa, yaxshi deb nima bo'lsa, biznesmen bo'lsa, deputat bo'lsa bo'lar ekan degan fikrga borib qolganda, men eldi vakili bo'lgandan keyin o'sha odamdan bilinib turish kerak, turishdan, hattoki kiyimidan ham deylik. Qaysi eldi vakili, misol millatni o'ylab aytmayapman, qanday darajada o'sha saylovchilari yashash holati, umuman ijtimoiy holati shu o'sha deputatda aks etib tursa, menimcha haqiqiy el deputati bo'ladi.